Ha, salom hammaga. Sizlar bilan Rekuber va bugun biza ikkinchi marta horror video olamiz. Horror video olish menga yoqmaydi, lekin sizlar uchun bo'lsa o'zimni, ha, mayli, u yog'ini aytmayman. 朋友是一个坚韧不拔。 Ну, videoni boshlaymiz, bolalar. Qani, let's fucking go. Tushunmayapman, bu nimaga yo bosilmayapti? Ha, bosilibdi. Qani, uy qayerda paydo I bo'ldi? need to go to the kitchen and get some food. I'm so hungry. Aytyapti, man oshxonaga borib ovqatlanishim kerak, man judayam ochman. И horror hospital. И bu hospital degani kasalxona, to'g'rimi? Bu kasalxonaga o'xshamayapti-yu. Qani, bir amallab, bu bosh hojatxona ekan-ku. Yo'q, hojatxona emas bu. Kiradigan xona. Tortmani ochilmas ekan. Bu bizni oshxonani topishimiz kerak. Chunki personajimizni qorni ochibdi. Shumi oshxona? Oshxona shu. Oshxona shu. Qani, bir sandiq ochaylik. You oh, come on. There's Gada no ekan-ku. food. I have to go out and get some now. Let's get my car. Gada ekan-ku bu. Menda hech narsa qolmabdi. Tashqariga chiqib, mashinamda ovqat olib kelaman. Qani? Mana shu nimadir chiqadi deb qo'rqyapman. Bilib turibman, nimadir chiqadi hozir. Nimadir chiqib qoladi. Yoki shundan qo'rqyapman, qani. Boy ekanmizmi, mashinamiz bor ekanmiz. Boy ekanmiz вообще. Nima deb yozilgan? Astralga qo'yibdi. Mashinaga o'tiraylik. Mani mashinamda bu mani. Серьезный ballarni muzikasini qo'yinglar. Money, the Rekuber. Uy oppondi. Nima bo'ldi hozir? Kim urib yubordimi? You ah, Bu yoqda man downga o'xshab nima qilishni bilmay yurganman. Shuning uchun botlarni tezlashtirib yubordim. Va mana shu joyga kelgandan keyin mani kallam ishlab qoldi va men zinadan tushish mumkinligini bilib qoldim. Ну, pastga tushdim. Va men bilan botlar ochib bo'lmayapti. Bot kirib bo'lmas ekan. Nima qilsa bo'ladi bu yerda? Redstone'mi? Redstone. Qon. Qon. Voy, bilaman, qondan qo'rqaman. Qondan qo'rqaman. Блядь, qondan qo'rqaman. Mana bu yerda ham qon. Kim bu? Toshmat aka? OMG, what was that? I think I need to get out of here quickly. Toshmat aka. Qani? Onangni basharingni oyog'im. Agar videoni yangi qismi chiqishini xohlasanglar, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Let's go.